Salom, javonasi to life makbro loyihasi va bugun bizda noananaviy sonimiz. Ya'ni bugun biz xiyonat qilamiz. Bilasizmi qanaqa qilib? Bugun biz MacBook'ga Windows o'rnatamiz. Bu narsani uddasidan chiqish oson narsa hisoblanmaydi. Esingizdami, Hackintosh degan tushuncha bo'lardi avvallari. Mana shu narsani endi teskarisini qilishimiz kerak. O'zi Macga Windows nima uchun o'rnatiladi degan savol sizda tug'ilgan bo'lishi mumkin. Umr bilan bergan bo'lsin. Xalqimizda qush so'ysa ham qassob so'ysin degan naql bor. Mana shu bizning Bro servisimizning qassobi bo'lmuş Nurmuhammadni bugun studiyamizga taklif qilamiz. Salom. Aleyküm selam Nurmuhammad. Kale stüdyomuza hoş geldiniz. Şimdi işinden az yine çarptım. Sarazı oldum ki çakırı oldum. Hullas. Nurmuhammad. Yapın da. Macca Windows sonuna çıkıyor. Kale. Zor idi. Zor idi ama. Ha, o zı bir de soru değil bana. Kopçu bir doğruyan bu soru. Şimdi bana fikrimce. Ne ya? Macca Windows sonuna atıladı. O zı odakta. MacBook'lagi uz haberiz bor judayam ko'p prilojeniyada именно MacOS sistemasiga mavjud emas. Shuning uchun buxgalterlar masalan bo'lishi mumkin va yana boshqa kasb egalari MacBook'lagi Windows o'rnatishga majbur bo'lishadi. Chunki bo'sh ishiga kerakli programmalarni ishlata olish uchun. O'shani PC ishlatsa bo'lmaydimi? Ularga Mac yoqadi-da baribir. Mac ishlatish mobilni qimmatli, qimmat odamlarga. Lekin xullas qo'pol qilib aytganda, device sifatida Mac xush ko'radigan, ammo sistema sifatida Windows xush ko'radigan insonlar uchun mana shu hozir qiladigan jarayonimiz kerak bo'ladi. Mani o'zimni shaxsiy savolim M1 chipiga o'rnatsa bo'ladimi Windows yo'q. M1 chipiga o'rnatsa bo'ladi, faqat bu desktop versiyasi bo'ladi. Ya'ni sensorni. Yo'q, sensor emas. Windowsga o'tish uchun siz kompyuterni perezagruzka qilishingiz kerak bo'lmaydi. Ya'ni o'sha bitta yorliq bo'ladi, o'shani bossangiz. Tipa emulyatsiya. Da. Tipa emulyatsiya, tushunarli, tushunarli. Demak, sistemani ichida sistema bo'ladi. Tushunishim bo'yicha. Yana bitta nuansi bor. M1 protsessorlariga Mac Windows tashiyor. Platin bo'ladi. Ya'ni yiliga $80 to'lashga kerak bo'ladi. Chunki Intel'larda bilsizlar ofitsial versiyasi bepul. M1 Windows'lariga $80 to'lashlar kerak bo'ladi. Yiliga. Da. Bu menimcha Steve Jobs bilan Bill Gates'i bir-biriga juda ham katta bo'lgan muhabbati nishonalari bo'lsa kerak-da, to'g'rimi? Ha, bo'lmasa Nurmuhammad, men hozir yolg'iz qoldiraman. Bizlar mana shu yerda tomosha qilayotgan barcha muxlislarimizga Macga Windows o'rnatishni 0dan boshlab oxirgacha tushuntirib berasan hozir. To'g'rimi? Mansiz. Chunki men kerakman, oldingda jinnilarga o'xshab o'tirmayman. To'g'rimi? Yo jinni emasiz, sen ham bo'lmaydi. Yo to'g'ri deb qo'yadim. Mayli, albatta hazil. Men ketdim. Nurmuhammad, sizlarni e'tibori, kстати, Nurmuhammad Bro servisi mutaxassisi. Oldingizdan chiqaramiz. Nimada o'tganini o'zi biladi demoqchiman. Birinchi bo'lib ishini kompyuterimizning xarakteristikalarini tekshirib olishdan boshlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni nastroykiga o'tamiz va kompyuterimizni, ya'ni MacBook Intel protsessorida ishlashiga amin bo'lishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni agarda kompyuteringiz M1 protsessorida ishlasa, bu metodimiz sizlarga to'g'ri kelmaydi. Hozirgi metodimiz faqat Intel protsessorlari bilan jihozlangan Mac va MacBook'lar uchun mo'ljallangan. Keyin esa Safari yoki o'zimizga qulay bo'lgan любой brauzerga o'tamiz va microsoft.com saytiga kiramiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek, spetsial bitta Microsoft tomonidan page yaratilgan va bu yerda siz o'zingizga kerak bo'lgan Windows 10 ISO faylini ko'chirib olishingiz kerak bo'ladi. Va bu yerda ko'rib turganingizdek katalog bor va Windows 10 ISO faylini tanlaymiz va confirm tugmachasini bosamiz. Sayt zagruzka bo'ldi. Endi bu yerda Windowsni tilini tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek bu yerda yozuvlar juda ham ko'p. Bu yerda ruski yozuvni tanlaymiz va yana confirm tugmachasini bosamiz. Sayt yana zagruzka bo'ladi va bu yerda juda ham muhim bir detal bor. Kompyuteringiz necha bitligini aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Mana studiyamda bu 64 bitli va shuni tanlayman. Ko'rib turganingizdek сразу уже загрузка boshlandi. Fayl hajmi 5.5 GB, deyarli 5.5 GB va internet tezligiga qarab bu 1-2 soatlarda bemalol ko'chib oladi. Ko'rib turganingizdek bizani Windows faylimizga ko'chib bo'ldi, bu download bo'limida joylashdi. Endi esa biz MacBook'imizning menyusidan Bootcamp Assistant'ni topamiz va unga kiramiz. Bu orqali biz Windows'imizni MacBook'larga ustunovka qilsak bo'ladi. Qaysidir ma'noda MacBook'larni BIOS deb aytsa ham bo'ladi buni bemalol.
Biyoda bize continue'nu bosamızı. Ve ko'rib turgan yerlarda bizga Mac konfiguratsiyasini tanlab olishimizni ko'rsatdi. Ya'ni siz necha gigabayt Mac xotirasini macOS uchun va qanchasini Windows uchun ajratib olishingizga yasnis kiritmoqchi. Men uchun 63 GB yetadi. macOS o'rnatasmi yoki Windows o'rnatasmi, ustanovka bo'layotgan paytda MacBookingiz zaryadkaga ulangan bo'lishligi shart. Aks holda esa bootcamp sizga operatsion sistemani ustanovkasiga ruxsat bermaydi. MacBookimizni zaryadkaga qo'ydik va install tugmachasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, ustanovka protsessi boshlandi va ustanovka taxminan 20 daqiqa vaqt oladi. Keyinchalik esa Windowsni yana parametrlarni startdan oldin to'g'rilab olishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, ustanovkamiz yakunlangandan keyin MacBookimizda mana bunday menyu paydo bo'ladi va bu yerda o'zingizga kerak konfiguratsiyalarni tanlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Masalan, men ruski yozib qitaliman. Format vremeni denishnih yedinits Rossiya topdi. Bu yerdan O'zbekistonni topib tanlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Shunda soat ham MacBookingizni O'zbekiston vaqti bilan ustanovka qilinadi. Tanlab olganimizdan keyin esa dalini bosamiz. Bu yerda u menya net quyucha produktani bosamiz. Va bizga qaysi operatsion sistemasini ustanovka qilishni Windows vibr beradi. Bu yerda biz Windows 10 Pro'ni tanlaymiz va dalini bosamiz. Я принимаю условия лицензии на Далимзе ва я на Дале. Ва ko'rib turganingizdek, bu yerda Windows ustanovkasi boshlandi va bu yana ozgina vaqt oladi. Ozgina sabrli bo'lishingizni maslahat beramiz. Chunki agarda lishni dvijeniyalar qilib X tani bosib olsangiz, Windows umuman o'chib ketishi ham mumkin. Ustanovka yakunlangandan keyin esa Mac bir marta перезагрузка bo'ladi. Buni hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Buni xavotir olmasangiz bo'ladi. Uzoq zagruzkalardan keyin Windows bizga mana bunday shablon chiqazib beradi. Bu yerdan biz o'zimizga kerakli funksiyalarni tanlaymiz. Masalan, region O'zbekiston bo'ladi. Raskladka klaviaturini ham ruski tanlaymiz. Propustitsiya bosamiz bu yerda. MacBook bizani Wi-Fi ga ulashimizni so'rayapti. Agarda sizlarda Wi-Fi bo'lmasa, bemalol umuman net internetani tanlab yuborsangizlar bo'ladi. Ammo bizda internet bor va shunga biz ulanamiz albatta. Bu yerda MacBookimizda bizdan Windowsni qaysi maqsadda foydalanishimizni so'rayapti va nastroy для личного использования tanlashingizni maslahat beraman. Nimaga desanglar bu rejim bilan sizlarda hech qanaqa ograничениелар bo'lmaydi. Agarda kommerческий versiyani tanlasangiz, unda Windows sizlarga ba'zi bir funksiyalarni platni qilib qo'yishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun для личного использования tanlaganingiz ma'qul. Keyin esa добавление вашей учётной записи, ya'ni elektron pochtangiz orqali registratsiya qilishingiz kerak bo'ladi, ya'ni login bilan parolingizni kiritsangiz, Windows yog'ini o'zi avtomatik tarzda hal qilib yuboradi. Windowsimizni ko'rib turganingizdek, aktivatsiyasi yakunlandi. Bu yerga bemalol Windowsdan to'liqonli foydalansangiz bo'ladi. MacBookda ekanligiga qaramay Windows juda ham plavni ishlaydi. Xohlagan ilovalarni crack versiyasi bo'ladimi yoki original versiyasimi, farqi yo'q, bemalol ustanovka qilsangiz bo'ladi. Ulardan hech qanday muammolarsiz o'z MacBookingizga ustanovka qila olasiz. Xo'sh, o'rtoqlar, ko'rib turganingizdek, bizda, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, Bro servisda hamma narsaning ilojisi bor. Ya'ni MacBookga Windows o'rnatasizmi yoki PC-ga iOS o'rnatasizmi? Albatta, Hackintosh degan tushuncha yangi chiplar, ya'ni Amber chiplari chiqqandan keyin bu tushunchani umuman unutishimizga to'g'ri keldi. Bu haqda agar ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Ha, biz Hackintosh haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lgimiz kelyapti degan fikrni qoldirsangiz yoki bo'lmasa shunchaki plusni bosib qo'ysangiz, biz albatta bilamiz bu mavzu sizga qiziqligini va Bro servis bilan hamkorlikda mana shu mavzuga bitta sonimizni bag'ishlashga harakat qilamiz. Bu sonimiz bilan biz nima demoqchimiz? Aytmoqchimizki, Bro servis arenda sizning xizmatingizda. Sizni istagan qimmat devaysingiz buzilib qoladimi? Programma obezpecheniyasi sozdan chiqib ketadimi? Ekraningiz dars ketadimi? Telefoningiz ichi kirga to'lib qoladimi mana? Istagan muammoingizni olib kelib biz bilan birgalikda, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, Bro servis bilan birgalikda mana shu muammoni bartaraf qilishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz markazida Nur Muhammad va Javlon Asatullayev bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha.